Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan respublika hududlaridagi mahallalarda aholi turar joylarida hamda ijtimoiy obyektlarda yong'inlar, gaz va havo aralashmasining chaqnashi, fuqarolarning is gazidan zaharlanishi kabi noxush holatlarning oldini olishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari tashkil etilyapti. Hozirgi lavhamiz Samarqand viloyatidan tayyorlangan. Havo haroratining keskin sovishi natijasida aholi turar joylari, korxona, tashkilot va muassasalarda tabiiy gaz, elektr quvvati hamda boshqa turdagi yoqilg'ilarga ehtiyoj ortadi. Shu bois bu davrda yong'in xavfsizligi talablariga rioya etilishi, is gazdan zaharlanishga yo'l qo'ymaslik choralari ko'rilishi zarur. Barcha hududlarda bo'lgani kabi viloyatning Pastarg'om tumanida ham mahallalar, korxona, tashkilotlarda maxsus ishchi guruh tomonidan profilaktik tadbirlar tashkil etildi. Qish mavsumini betalafat o'tkazish maqsadida Pastarg'om tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi, gaz ta'minoti bo'limi, elektr ta'minoti bo'limi, shuningdek yong'inga qarshi kurash jamiyati xodimlari hamda mahalla vakillari bilan birgalikda uyma-uy yurish orqali noto'g'ri o'rnatilgan elektr pechkalar, shuningdek gazga mo'ljallangan qo'lbola pechkalarda o'rnatish bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilib, aniqlangan kamchiliklar yuzasidan fuqarolarga tegishli tushunchalar berildi. Mutaxassislar tomonidan bartaraf qilish bo'yicha topshiriqlar berildi. Nazorat tadbirlarida 14 ta xonadonning dudbo'ralari tozalandi. Soha vakillari fuqarolarga mavsumga xos sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar, is gazdan zaharlanishning oldini olish bo'yicha tushunchalar berishdi.